Agar sizlar mazoxist bo'lsanglar, обязательно bu kitobni o'qib ko'ringlar. Hammaga assalomu alaykum. Men ismim Mavjuda va bugun sizlar yaxshi ko'rgan rubrika kitoblarni obzor qilamiz. Birinchisi Fyodor Dostoyevskiy Oydin tunlar. Bu kitob o'z dunyosida yashaydigan xayolparast odam haqida. Bu kitobda o'zi 5 ta tun bor va bitta tong. Shu 5 ta tun ichida u Nastinka ismli qiz bilan tanishib, do'stlashib qoladi va tongda Nastinka o'z qarorini qabul qiladi. Agar sizlar mazoxist bo'lsanglar, обязательно bu kitobni o'qib ko'ringlar, chunki bu kitob o'qiganingizdan keyin 5-6 oy siqilib Nastinkani so'kib yurasizlar. Ikkinchisi Uch og'ayni Erix Mariya Remark. Bu kitobning qahramonlari Birinchi jahon urushidan keyingi bo'lgan achinarli holat, ishsizlik va inqirozga qaramay, haqiqiy do'stlik va sevgini saqlab qolmoqchi bo'lishadi. Uchinchisi Jane Eyre Charlotte Bronte. Bu kitob Jane Eyre ismli qiz haqida. U yoshligidan qanchalik qiyinchilik ko'rishiga qat'iy nazar, u har doim oldinga intilgan va o'zini hech qachon xafa qildirib qo'ymagan. Men bu kitob qizlarga o'qishi juda ham maslahat bergan bo'lardim, chunki Jane Eyre'dan sizlar qanaqa kuchli bo'lishni, sabrli, qat'iyatli va yetuk inson bo'lishni o'rgansanglar bo'ladi. To'rtinchisi Franz Kafka Evrilish. Bu kitob bo'lsa bir 60-70 bet chiqadi, lekin o'qib bo'lganingizdan keyin sizlar 60-70 yilga qarib qolasizlar. Ko'rgan bo'lsanglar, shunaqa men bor. Will you love me if I were a cockroach because the family of Gregor didn't. Hozirgi kunda bu kitobni juda ko'p zoomerlar o'qiyapti va o'zini Gregor Zamzani obrazida ko'ryapti. 5-si va oxirgisi Ustava Margarita Mikhail Bulgakov. Bu kitobda 30-yildagi Moskvada Volant qiyofasidagi shayton paydo bo'ladi. Bu kitobda sразу 3 ta sujetniy liniya: Ponti Pilat, Ustava Margarita va Volant va uning suyuklari. Bu kitobda yaxshilik va yomonlik, qora yumor va satira orqali ko'rsatilgan. Bu kitoblarni sizlar mutolaa ilovasida onlayn formatda o'qishinglar yoki eshitishinglar mumkin. Bye!